ko'p kosmetologlar bugungi kunda uходовый preparatlar bilan ishlaydi. Bizani rынокda faqatgina GG va Cristina emas, balki Skindor preparatlari bor. Bu ispanskiy preparat. Bugungi kunda nomer 1. Ko'plar eshitmagan bu preparatlarni va eng kerakligi halol preparatlar va bugungi kunda men nima uchun bu Bioforum kompaniyasi bilan ishlamoqchiman? Bularning hamma preparatlari sertifikatdan o'tgan. Ko'p kosmetologlar bugun sertifikatsiyasi yo'q, qanaqadir inkognito olib kirgan preparatlar bilan ishlashadi. Xitoy, Koreyaning preparatlari bilan. Ertaga sizlarda qanaqadir осложнениялар bo'lsa, kimdan sizlar so'raysizlar? Preparatdan bo'ldimi yoki kosmetologga ishlashi bilmaydigan faktoridan bo'ldimi? Agar sizlar kosmetolog xonasiga kelib bu sertifikatsiya bor preparatini ko'rsanglar, demak ishlayotgan kosmetolog ham o'zini ustida ishlaydigan высококвалифицированный kosmetolog bo'ladi. Chunki u kelgan mushtariylarni yuzini buzib qo'ymasligi uchun именно kvalifitsirованный va tepa niqobda bo'lgan preparatlar bilan ishlaydi. Shuni har doim bilib qolinglar. Va o'shaning uchun bizning kompaniya Bioforum bilan Xudo xolisa hozir kontrakt qilib shkola обучения doktoradiyasi ochamiz. Bizani preparatlarimiz Italiya, европейское качество. Bizani preparatlarimizni ZT Medialanum degan kompaniya umid boshchiligida olib kiradi официально. Sertifikat соответствия, registratsiya удостоверение, judayam качественный, effektivniy preparatlar bo'lgani uchun, soответственно, biz o'zimizni partnyorlarimiz qatorida eng tajribasi yuqori, doim o'zini ustida izlanishda bo'lgan, tajribasi juda yuqori bo'lgan specialistlar bilan hamkorlikda bo'lish rejamizda bor edi. И доктор Адес именно shu kategoriya specialistlar qatoriga kiradi, doim izlanishdalar. Bugun Toshkentda bo'lsalar, ertaga bilib qolamiz, обучениyaga ketganlarga doim o'zlari ustlarida izlanish qiladi. Bir nechta klinikalari bor, juda yuqori malakali, tajribali specialistlar ishlaydi klinikalarida. O'shaning uchun Bioformula kompaniyasi hamda Skindor kompaniyasi именно sizga o'xshagan specialistlar bilan hamkorlik qilishga tayyor va juda ham xursandmiz shu proyektni boshlaganimizga. Doktor Ades, hamkorligimiz barakatli bo'lsin. Juda xursandmiz siz bilan hamkorlik yo'liga kirganimiz uchun. Umidichka, men ham xursandman. Sizlar bilan Skindor, Bioforum va Umid akamlar bilan ishlashimizga Xudo xolisa boshlagan ishlarimiz hammasi ziyoli va go'zal bo'lsin. Hamkorligimiz bardavom bo'lsin.